Demak, hammanglar kutgan распаковка. Man bu tovar kelishini 2 hafta kutdim o'ziyam. Bismillah. Sumka. Vau. Bloknot. Mana bunaqa daftar. Buyam shunaqa qaydlar uchun. Bu joyi lineyka. Tayyormisizlar? Nima deydi? Qumi bor ekanda. Nima ekan bu? Vau. 26 yoshimgacha hayotimda biror marta o'zimga bunaqa bokal sotib olmaganman. O'zimni shaxsiy роддом ga ketayotganimda ham uydagi bokalni ko'tarib ketganman. Pinterest boru, сердечка si bor ekan. Qaranglar. Mana bunaqa серый, mana bunaqa pushti. Buni ko'rsatmayman sizlarga. Mayli, ko'rsataman. Manimcha точно bilaman, buni Pinterestdan ham topolmaysizlar. Sovun bir martalik. Nima shu? Dahshat. Bilaman, bularni hammasini qayerdan zakaz qilganimni so'raysizlar. Profillarini описание da belgilab qo'yaman. Kirib olsanglar, bundan ham zo'r narsalar bor. Ham buni o'zi darkaga. Bu aslida chiroq ustasini подарка lari edi. Hozir chiroq ustasi kimligini ko'rasiz. Keyingi postni ko'ringlar.